Kun bu mavzumuz pullarga ulanish deyiladi. Birinchi mavzu qo'yasiz, keyin davom ettirasiz. Buning uchun qay holatda bo'ladi? Siz xuddi shu vertikal uslubida ushlab, mana bu pastdan xohlagan burchakka qarab yurasiz to'lqinsimon. 7 ta bo'lsa yana ham yaxshi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Endi bularını burçagini yapıp çıkasız. Burçaklarını kanaka yapışı örgütken bana. Ben hazır ortasından korsatmamı sizga aniq bo'lishi uchun. Xohlagan rangga bo'yab, garmonlar berasiz, garmoniya berasiz, garmonlar berasiz deyishimni qarang. Nima farqi bor, garmonmi, garmoniyami? Ish qilib chiroy berasiz. Davom etamiz. Pul uchun bu neyrografikamiz, pullarga ochilish va pullar ko'proq kelishi va barakali kelishi uchun. Mana bu chiziqlarni o'tmaslashtirib chiqdik burchaklarim va o'zimiz xohlagancha masalan, men 3 ta chizaman doim. Bu pul uchun. Piramida chizamiz. Albatta chiroyli qilib chiqasiz. Va bu yerga. Shunday qilib 3 ta 3 burchakni burchaklarini o'tmaslashtirib chiqamiz mana. Barchasini va bu yerdagi uch burchaklarni bo'yab chiqamiz va garmoniyaga keltiramiz. Bizaga uch burchaklar kerak emas. Mana men bu uch burchagim. Va buni birlashtirib garmoniyaga keltira boshlaymiz. Umuman burchaklar bo'lishi kerak emas mana. O'tkir burchaklar bo'lishi kerak emas va shunday qilib o'z nihoyasiga yetamiz. Bu pulga.